Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Men Surxondaryo viloyati Boysun tuman O'rtamachay mahallasiga yashovchi Odinayeva Gulbahor. Meni murojaatim mana shu o'g'lim 2-sinf Jumaqulov Sunnatulloni ta'lim olsin deb maktabga yuborsam, Hayitov Narzullo rahbari buni taylab borgan qizi Hayitova Yulduz darsga kirib buni urib, nimaga futbolka kiyib kelding deb yelkasini sindirgan. Bunga men hamma Boysun rayonga murojaat qilyapman. Bu meni gapimni inobatga olmayapti, ko'rmayapti. Uchastkovoy u nimaga yon bosib bizlarni so'ramayapti. Bu bo'yicha ekspertizadan o'tdilaringizmi? Ekspertdan o'tkazdik. Mana MRT qog'ozi bor, mana rentgen qog'ozlari bor. Buni hamma narsasi bor. Hech kim ko'rmay ishni bosti qilib yuboryapti. Men ya'ni bu mana endi ba'zilar tushunmasligi mumkin gapingizga. Dars paytida borgan, dars paytida ya'ni o'qituvchining o'rniga boshqa o'qituvchi bo'lgan. Shu nimaga bunday kim kiyib kelding deganda biron nima bo'lgan o'sha joyda? Urgan, nimaga futbol kiyib kelding deb urgan dars paytida. Ha, dars paytida urganda yelkasi chiqib ketgan yo singanmi? Singan, singan. Ha, hozirgi mana bu qo'lingizdagi xulosaga singan deb bergan. Ha, singan deb bergan. Shunga qaramasdan bizlarni hech kim inobatga olmadi. Hozir endi Termiz shahriga keldingiz-ku? Ha. Boysun tumanidan. Bu yerga qayerlarga murojaat qildingiz? Hokim bog'ani qabullariga. Ya'ni viloyat hokimiga. Viloyat hokimiga, viloyat prokuraturaga. Ha, viloyat prokuraturasiga, xalq qabulxonasiga yana, ta'lim sohasiga, yana UMD nimasiga kirdik. UEDga. Endi yagona imkoniyat shu prezident bobomizdan yordam so'rab iltimos qilaman, shu o'qituvchiga qonuniy chora berishlarini so'rayman. Hozir buni endi yelkasi hozirgi paytda singan, hozirgacha bitmagan, ha? Bitmagan dedi. Doktorga ko'rsatdik, bitgani yo'q hali. Hozir bugun doktorga ham ko'rsatdingiz-a? Ko'rsatdik bugun. Menga qara yigitcha, seni birov urdimi yo o'zing biron joyga yiqildingmi? Yulduz domla. Yulduz domla. O'zbekchani bilasanmi? Ne, namedon. Bu tojik sinfiga o'qiydimi? Tojik tiliga o'qiydi bular. Ya'ni domla urdimi? Qayeringa urdi? Chap chakkan bezat, raftan parta bezat. Ha, yuzingga urdi. Yuzingga urgandan keyin borib partaga urilding. Shundaymi? Nima endi hozir mana bugun murojaat qilib keldingiz. Murojaat qilib kelgan joylaringiz nima dedi? Endi ko'ramiz dedi bu yer, lekin Boysun rayon ishni bosti qilyapti. Uchastkovoy bilan tergovchi. Tergovga chaqirdimi biron marta sizlarni? Tergov deb Boysunga chaqirdi bizlarni, lekin tergov olgani yo'q, bizdan rasmga tushiradi, jo'natadi. Ha, rasmga tushirib jo'natib yubordi. Gap so'ramaysizmi, tergov olmaysizmi deganga, yo'q, tergov oldi, sizlarni chaqirdim dedi uchastkovoy. Endi men bitta narsaga hayronman-da, u o'qituvchini o'rniga, ya'ni qizi kirib dars bergan, shundaymi? Qizi o'qituvchimi u? Qanday vakolati bor-ku, boshqa birovning nomidan dars berishi mumkin? Bilmadim endi. U ham o'qituvchimi o'zi? O'qituvchi-da-yu, u boshqa sinfga rahbar. Bu Narzullo, uni rahbari Hayitov Narzullo nimaga borgan? Zan direktor Hasanov Baxtiyorning uyiga ziyofat uyushtirgan direktor domullolar hammasi bir bu domullo qolgan. Buni kirib urgan, otasini joyiga kirgan. Ya'ni otasi qaysi fandan dars beradi? Otasi hamma darsni bir boshlang'ichmi? Ha, ha. Boshlang'ich. Qizichi? Qizi 3-sinfga dars beradi. Uni nimasi boshqa, buniki boshqa, lekin otasini darsini o'tgan. Tushunarli opa. Endi nima so'ramoqchisiz? Meni so'rayotganim shu o'qituvchiga qonuniy chora berishlarini so'rayman, iltimos qilib.